Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Sizlar bilan Xorazm bozor kanali. Bugungi sanamiz 6 aprel, haftaning bozor kuni. Xorazm viloyati Urganch tumani Urganch Chakkako'ldamiz. Shuhratani fermasiga keldik. Xudo xolasa, ag'amizga yangi partiya mollar kelgan ekan. Xudo xolasa, shuni sizlarga narx navosini ko'rsatib beramiz qo'ldan kelganicha. Bu yerda asosan paltarashka variantlar, to'g'ri yemlamaga tayyorlari. Oy jonivor, chiq chiq chiq, gel gel gel. Haydavering, haydavering. Ha, chiqatir, chiqatir. Ha, chiqdi ya. Avlikol, Angus, Greyford. Kimosi zo'rlari bor ekan bunlar. Hammasi katta kattalardan ekan, kichkinasi yo'q. Ha. Bular necha oylikdan necha oylikgacha bularga? Bular 14-16 oylikdan 2 dishgacha. Ha. Shu 14 oydan boshlanadi, arani 2 dish buzganacha. Aha. Hey, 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 hey. Ay jonivor. Shit, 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 shit. Hey, hey. Ina jonivorlar. Bular qachon keldi ag'a? Bularni kelganda 20 kun bo'ldi. Ava. Polniy karantindan chiqarib, ukol dorilar urilib, tayyor sotib. Ha, o'zi horg'inchiliklar chiqdi, lechinasi qilindi. Hammasi tayyor. Aha. Ichida to'lab boshlaganlar ham bor ekan. Ha, to'lab boshlagan. Bu targ'iliz ham zo'r ekan. Shunday haydab o'tiring, birin-birin ko'radi odam bo'y bastini. Keyin qanday chonda tushuntirib beraveramiz. Qani. Qo'ra. Jonivor qaranglar. Zo'r. Qo'ra. Mickey Mouse'un shoxlisi. Bu Angusa Greyford chatishgan bo'ladi. Greyford. Mickey Mouse kela ekan bundayna. Gir. Shular ham haydab haydab beraring. Avlik olan bor ekan ichida. Kelganda 20 kun bo'lgan. 20 kun bo'ldi. Ichida dish buzg'anlar ham bor. 2 dish buzganlar ham bor. Aha. Kanini shu banda davom ettirib beraveramiz yana soyada. Nima qaranglar orqasini do'mbillab ketgan, dumba solib. Kasal chog'i yeb ichari hammasina garantiya. Hamma narsasini garantiyasi bilan berasiz. Hammasi yeb ichib zo'r, yeb ichishlari hammasi zo'r. Ukol dorilari urib, hammasi tayyor bo'lib turibdi. Buni endi pulini necha so'mdan necha so'mgacha qo'yamiz xudo xolasa? Pulini xudo xolasa 24 dan 33 gacha qo'yamiz, kelishamiz. 24 milliondan 33 million so'mgacha aytasiz. Yana qolganini ustida chekalashib, savdolashib, ha? Savdolashib beramiz. Aytgan pulni bermaysiz xudo xolasa. Yo'q, qaytamiz. Qaytib kelishib beramiz. Qaytib beradilar xudo xolasa. Yana bu yeri adres lokatsiyasi kommentariyada bo'ladi. Kommentariyaga kirsangizlar, ekranda ag'amiz telefon nomerlari. Agar tushunmasangizlar, o'zi yo'lning ustida ansatgina. Dosh bozori yana Gullan yo'li, Dosh bozori yana. Ha, Gullan yo'li, Dosh bozorini, Dosh bozori yetmasdan, mechitda o'tgandan keyin, ban tarafimizda mechit bor. Mechitda o'tganlaringizdan keyin, sal yurgandan keyin o'zi shu yerda chapa yo'l chiqadi, shu yerdan kirib kelasizlar. Jonivorlarga qaranglar. Shunda eng kichkinasi? Eng kichkinasi 24. Aha, kattalari? Kattalari 33 dan kelishamiz. 33 milliondan kattalari. Kelishib beriladi. Dastavkasi nechik bo'ladi bunaqa? Dastavkasi jupini Xorazm bo'ylab beramiz. Jupini olib borib berilaveradi. Beramiz, aha. Jupini Xorazm bo'ylab dastavkasi ichida. Yana bundayna shved gibrid. Avlikola gibriddan bu jonivor. Orqalari samiz. Kelib bemalol tekshirib ko'rib olaveradi. Bemalol. Bemalol tekshirib ko'rib olaveradi. Qaranglar. Mollar zo'r. Shunday soyada yuribdi bu mollar shitda dena. Ajoyib bo'lib. Silos etib turibdi-ang. Silos urib turibdi jonivorlar. Xullas, ekranda og'amiz telefon nomerlari, telefon qilinglar, kelinglar, ko'ringlar, xohlasangiz doktorga kelib tekshirtiringlar. 20 kun bo'lgan mollarga endi лечения sini qilib, hamma narsasidan chiqqandan keyin, karantinda o'tgandan keyin ana endi sotib qo'yadirlar, xudo xohlasa. Sababi ertang ayol kishi olishi mumkin, olib turib davolab bilmasligi mumkin, ay. Ana shuning uchun oldini olib, ya, davolab Ava, davolatib, o'zlari лечение dan chiqardik, hamma ukollari urildi. Ajoyib. Bitganasidan ham chapib, Ha, bitganasidan ham urildi уже. Bitganasidan ham urildi. Bular уже tüylerini dökkan yaldirag'an. Ava. Ular ham mana tüylerini dökib boshlagan. Xullas, hurmatli obunachilar, ekranda og'amiz telefon nomerlari, telefon qilasizlar, kelasizlar, ko'rasizlar, yaqqan ustida savdolashaverasizlar. Bedaki baholar aytilishi. Esa shuni bilan videoni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Havas qilib, niyat qilib videolarımızga like bosib o'tirgan og'alarimiz, obunachilarimizni uyida, xonadonda shunday chiroyli mollardan kamida 10 dan 15 dan bo'lishini tilakdoshimiz. Albatta hamma narsa niyatga bog'liq. Niyat qilsangizlar, Xudo xolasa, Alloh taolo yetiraveradi hammasini. Esa shuni bilan videoni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishguncha.